Mashinani запаска ballonlari yerga tushmagan, metan gazlari toza установка qilingan. 2023 yilda ishlab chiqarilgan avtomat Gentra sotuvimizda, qiziquvchilar bo'lsa. Mashinamizni краска lari toza, metan gazlari bor, 57 ming пробег, qilingan ishlar, led faralar, лобовой dan солнцезащита пленка, круговой тонировка urilgan mashina. Чехол lar gizilgan qismdan, Evocore politda to'shalgan, tablolar tuzilgan, magnitofon, sat, видеорегистратор, люк i hammasi bor. Metan gazlari поколение. Eshiklarida laminatsiya ishlar ham qilingan mashinamiz, do'stlar. Yana do'stlar, salonlari техпаспорт dan, kuzov ham 2023, qiziquvchilar bo'lsa, avtomat Gentra yana. Mashinamizni bahosi 145 million so'm. Ustidan naqd pul bilan sizga yana gaz beramiz. Oldindan 16 million so'm pul bersangiz, avtokredit chiqarib beramiz mashinamizni. Нотариальный esa отдельный bo'ladi. 4 million so'mdan 5 yil oylik to'lov, do'stlar. Mejigar pultlar ham narsasi qo'lga. Kelib xarid qilaverasizlar. Qo'shib avtomarketda sotib olib qo'yildi mashinamiz, do'stlar.